Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Biz Qishravga arabxonaga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Seviliya oyini 6 yoshlar bilan tavallud ayollar bilan tabriklab qo'yamiz. Qolaversa akajonlar Navro'zjonga ajoyib sovg'alar bor. Sabinaga, opajonlarga sovg'a bor. Qolaversa bularning buvijonisi Valentina xolamizga ajoyib sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar Valentina xolamning o'g'illari Nizomiddin akam, kelinlari Xadicha opam nomlaridan Rossiyaning Ufa shahrining alangalik salomlarini yetkazib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Bugun mittigina farishtachamiz bo'lgan Seviliya oyini tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Seviliya oyi tavallud ayollar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurdik. Bugun sizga olis o'lkalardan mehribon ayajoningiz, dadajoningiz alangali salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordilar. Aytiladiki, bugun xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizning farishta qizalog'imiz bor. Farishtachamizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Men xohlardim dedilar, farishtachamga eng yaxshi sovg'alaringizni olib borsangiz. Nimagaki bizning Seviliyamiz 6 yoshlarni qarshi oldi. Xohlasangiz dedilar, mikrofonni bersangiz sizga zo'r she'rlardan aytib beradilar. Shunaqami? Mikrofonni bersam she'r aytib berasizmi bizga? Zo'rada. Bering mikrofonni. Seviliyadan birinchi o'rinda ajoyib bo'lgan she'rlarni eshitamiz, ki ajoyib sovg'alar topshiramiz. Marhamat. Kozinka коробка, уричинанеку, танта личечки, кусурут калетки. Самриватом раздают, а тебе не дают. Молодец! Gap bo'lishib rahmat ajoyib bu she'rlar uchun. Albatta siz uchun ajoyib bo'lgan o'quv qurollari bor. Olis o'lkalardan dadajoningiz Nizomiddin akamlar, ayajoningiz Xadicha opamlar nomidan ajoyib bo'lgan o'quv qurollari aynan siz uchun kerak bo'lgan qo'yib qo'yamiz. Sizga og'irlik qilmasa mana shu ajoyib bo'lgan sovg'alar hammasi aynan siz uchun. Yozishni, chizishni yaxshi ko'rasizmi? Rasmlar chizasizmi? Mana sizga ajoyib bo'lgan rasmlar chizish uchun ajoyib bo'lgan sovg'a salomlar albatta hammasi siz uchun. Olislardan mehribon ayajoningiz, dadajoningiz nomlaridan. Albatta bu hali hammasi emas. Xudo xohlasa kelajakda kim bo'lasiz Seviliya? Doktor bo'laman. Doktor bo'lasiz. Biz sizni tikuvchi bo'lasiz deb o'ylayapmiz. Ajoyib bo'lgan tikuv mashinachalari aynan siz uchun. Guldiras qarsaklar kelinglar, hammamiz qarsakcha olib turamiz. Albatta Seviliyaga ajoyib bo'lgan sovg'alar ayajoningiz, mehribon dadajoningiz nomlaridan. Aytiladiki, men o'zim uzoqda bo'lsam dedilar, qizalog'imni juda yaxshi ko'raman. Qizalog'im dedilar, shunaqa o'zi shirin qizcha dedilar, qizalog'imga shirin tortlaringizdan olib boring deganda, siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar olib kelganmiz. Tortlarni yaxshi ko'rasizmi? Ha? Tortlar bilan tug'ilgan kunda nima ish qilinadi? Shamlarni uflab o'chiradi. Shamchalarni men yoqib beraman.
endi yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar qilib, Xudo xohlasa uchirib berasiz. Kelgusi yil 7 yoshlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishasiz degan umiddaman. Qani, yaxshi tilaklar qilishga tayyormisiz? Shamlarni uxlashga tayyormisiz? Marhamat, ajoyib bo'lgan shamlarni uxlab o'chirib berasiz. Hammamiz qo'llab-quvvatlab turamiz. Malades gap bo'lishim kumas ajoyib bo'lgan. Sovg'alar ajoyib bo'lgan. Tug'ilgan kunlar, bayramlar, 6 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Seviloy mana shu kamerada ayajoningiz, dadajoningiz ko'rib o'tiribdilar. Nima deb qo'yasiz ularga? Rahmat. Oyijon, dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Malades, ular ham sizni juda qattiq yaxshi ko'rishadi. Albatta, aytiladiki, meni qizalog'imga dedilar, qalbimda, yuragimda aytadigan gaplarim bor edi. Shularni men yozib qo'yganman. Qizalog'imga o'qib bering deb iltimos qilganlar. Seviloy, maylimi sizga ayajoningizni, dadajoningizni ajoyib til izhorlarni, she'rlarni o'qib beramiz sizga. Eshitasizmi? Eshiting unda. Qizim, mening yolg'izim, jondan sevaman o'zim. Senga mening shu so'zim, aqlli bo'l, jon qizim. Jonim senga fido bo'lsin, har dam baxt senga kulsin. Tanu joning sog' bo'lsin, jonimdan aziz qizim. Allohdan so'rab olgan, o'tmishing yodda qolgan. Qalbimga mehr solgan, doim sog' bo'lgin qizim. Duo qilay tunu kun, qizim aqlli bo'lsin. Baxtli bo'lgin, jon qizim. Do'sti dushmaning ko'rsin deya mana shunday ajoyib bo'lgan satrlar albatta olislardan ayajoningiz, dadajoningiz aynan siz uchun yozib yuborganlar. Albatta yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar, tug'ilgan kunlar, 6 yoshlar muborak bo'lsin, sog' salomat bo'lib yuring. Xudo xohlasa kelgusi yil 7 yoshlarga kirganingizda hammalari yoningizda tursinlar. Ayajoningiz, dadajoningiz birgalikda tug'ilgan kunlarni nishonlang. Shu yerda Navruzjonni ham shu yerga taklif qiladim. Navruzjon ya'ni Sevilya oyining akajonlarini keling, Navruzjon sizga ham ajoyib bo'lgan sovg'a olib kelganmiz. Keling, sizga bitta savol bermoqchiman. Navruzjon, nimaga qiziqasiz? Futbolga qiziqaman. Futbolga qiziqqaningiz uchun sizga ajoyib bo'lgan kitobchilar, albatta olislardan, ayajoningiz, dadajoningiz domlardan kelinglar, bitta qarsak chalib qo'yamiz. Albatta tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Hammangizni bayramlaringiz muborak bo'lsin. Shu yerga Sabina oyini ham taklif qilsam bo'ladimi? Sabina oyini 13 yoshlar ekan. Sabina oyiga aynan siz uchun ajoyib bo'lgan meshkachalar, albatta rasmlari bilan birgalikda, marhamat, qarsaklar bilan birgalikda albatta. Keling, bu tarafga chiqib oling, bu tarafga. Qolaversa, Valentina xola, sizga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Olislardan ishongan tog'ingiz bo'lgan o'g'lingiz Nizomiddin akamlar, keliningiz Xadicha opamlar siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar berib yuborganlar. Albatta, guldiroz qarsaklar bilan qabul qilib olasiz. Albatta, Valentina xola, nabirachalaringizni tug'ilgan kunlari sizga ham muborak bo'lsin. Har doim mana shularga o'zingiz bosh bo'lib yuring. Xudo xohlasa 100 yoshlarni, 120 yoshlarni qarshi olganingizda yana kelib sizni tabriklab turaylik. Har doim sog' salomat bo'lib yuring. Albatta, hali bu hammasi emas. Siz uchun yana bir katta surprizimiz bor. Marhamat, ajoyib bo'lgan kir yuvish avtomobillari Adel kompaniyasidan aynan siz uchun olib keling, bu tarafga olib keling. Albatta, guldiroz qarsaklar bilan qabul qilib olasiz. Ajoyib bo'lgan sovg'alar Artel kompaniyasidan aynan siz uchun Valentina xolam olislardan, o'g'lingiz, keliningiz nomlaridan, Rossiyaning Ufa shahridan sizlarga alangali salomlar, sog'inchli salomlar. Xolajon, men endi hurmat va ehtiromli albatta mikrofonni sizga beraman. Agar o'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan sizni xursand qilishga uringan o'g'lingizga, keliningizga sizda ham yaxshi tilaklar bo'lsa, mana shu kameramizga qarab aytib qo'yasiz. Xudo xohlasa albatta ko'naklar. Marhamat. Sog' bayib kunam diyorum. Kelinam va sog' salomat Dadoledi. Saat badalogin rahmati kalon. Uzri bachosha bina diyorum. Ila. Saat badalogin.
Rahmat yaxshi tilaklar uchun. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettiraylik-ku. Valentina xola mayli desangiz, albatta qancha bo'lmasangiz, men fotograflarga iltimos qiladim, chiroyli qilib rasmlarga olsinlar, ham esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz-ku, kaldagi navbatda chiroyli qilib fotosessiyaga beramiz. Marhamat, Navro'jon, Sabinalar, barchangiz onajoningizga yaqinroq turib oling. Мне так и хочется сказать, девочка, стоп, не надо туда шелохов, сломбада, под окнами твоими серенада, звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо, хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Я не думал, да и не гадал, легко влюбился, сам не ожидал. Мама явилась снегом в жаркий день, с тех пор я словно ее тень. Ну вот беда, характер непростой, день ото дня каприза очередной. Ой-ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать, девочка, стоп, не надо путать шалохов, сломбада, под окнами твоими серенада, звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо, хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Rahmat yana bir bo'yoqchi bo'lgan quvonchli damlaringiz, tavallud ayyomlar, qo'shalov bayramlar, xursandchiliklarning bori bo'lsa, albatta Valentina xola olislardan o'g'lingiz Nizomdin akamlar ajoyib bo'lgan dilizxorlarni yozib yuborgan ekanlar. Albatta onajonimga o'qib bering deb iltimos qilgan ekanlar. Albatta Valentina xola mayli desangiz, Nizomdin akamni aynan siz uchun dilizxorlar bor ekan, mana sizga shuni o'qib bersam maylimi xolajon? Zulmat qalbni yoritgan quyosh, sizda yorug' mening koshonam, baxtim tilab to'kilgan ko'z yosh, yuzingizni yuvmoqda onam. Go'dak edim, bilmasdim hasrat, endi g'amlar bo'ldi hamxonam. Sabringizga mingdan ming rahmat, erkaligim ko'targan onam. Do'stlar kechdi, ko'zlarimda yosh, ahvolimga kuyar giryonam. Bardoshimga qo'shasiz bardosh, sabrligim mehribon onam. Yor ketganda pora bo'ldi dedi, shunda to'ldi mening paymonam. Deysiz menga kerakliging bil, tashvishlarga qalqonim onam deya mana shunday ajoyib bo'lgan satrlar. Albatta olislardan Nizomdin akamlar aynan siz uchun yozib yuborganlar. Yana bir bor ajoyib bo'lgan quvonchli damlar. 67 yoshlaringiz muborak bo'lsin, sog' salomat bo'ling. Albatta mikrofonni Sabinoga, Navro'jonlarga beraman. Sizlarda ham mehribon ayjoningizga yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar bo'lsa, boshqa kameramizga qarab aytib berasiz. Xudo xohlasa, albatta ko'radilar. Marhamat. Assalomu alaykum. Oyi, dada, rahmat. Ko'p yasha. Hali 100 ga kiring, 150 ga kiring. Iloyim. Sizlar uchun biz yashaymiz. Yaxshi ko'raman dada, oyi sizlarni. Albatta rahmat, marhamat Sabinoy. Rahmat, dadajon, baxtli bo'lsin. Rahmat ajoyib tilaklar uchun albatta sog' salomat bo'lib yuring. Albatta endi tug'ilgan kunlarni, ajoyib bo'lgan bayramlarni yaxshi kutib olasiz degan umiddaman. Olis o'lkalardan barchangizga Ufa shahridan, Rossiya davlatining Ufa shahridan sizlarga alangali salom. Rahmat sizlarga.